o'tgan uchrashganimizda siz man marketologman dedingiz-da. Biz siz bilan o'xshaymiz dedik shu anaqamizda. Chunki men ham programmist вычислительная математика kibernetikani bitirganman MGUda Rossiyada lekin marketolog bo'lib ishlaganman ko'p vaqt. Mana shu 0dan 1ga etapida 1dan 100ga etapida qanchalik marketing muhim. Chunki hozir mana O'zbekistonda aytyapsiz, hozir Instagramda marketologlar populyarni bo'lib ketgan, lekin marketing bu o'zi juda katta probel. Hozirgi особенно O'zbekistonda ko'ryapman, что yaxshi marketologlar kam. To'g'ri mana yangi mijozlarni ko'p olib kelish bu ko'p proyektlarda muammo. Marketing bilish kerakmi hozirgi kunda? Qanchalik bilish kerak? Mana shu hamma etaplarda qanchalik kerak o'zi mana shu marketing bilimlari? Mana bu chet el bilan O'zbekistonda farqi bizda biznesda boshlanishda nodonlik. Chet elda любой biznes tagida accounting turadi, ya'ni moliyani shart qo'yish. Bizda hisob kitobni pul yo'qotgandan keyin boshlashadi. Xuddi shunaqa marketing ham marketing o'zi yo'q O'zbekistonda, sales bor faqat. Nimaga yo'q? Chunki tez rivojlanayotgan iqtisodiyotda chernozem deydi, itak marja katta yoki aytaylik 20 yil sxemada qilingan biznes. Firmalar bor, ofislar bor, tagida sxema yotadi. Rastamoshka, konvertatsiya va hokazo sxemalar turadi. U yerda mijoz haqida urushish, talashish yo'q. Aytaylik mana 30 ta bank, 20 ta bank Karimov paytda nima bilan shug'ullangan? Nal biznal valyuta. Bitta ham bankda na отдел продаж bo'lmagan, konkurensiya bo'lmagan, produkt bo'lmagan, klient bo'lmagan. Отдел marketingga bankda nima edi? Bu katta odamlarni, qizlari, bolalari institutni bitirib, o'sha marketing kiradi. Mensini ham bilmaydi. Umuman. Zavod fabrikalarda ham hammada marketing отделi bu aniga отстойник. Ya'ni kimdir telefon qiladi, bolamni ishga olib kirib qo'y deydi, o'sha отдел marketingga tiqib qo'yadi. Ya'ni hech narsa qilmasa ham kifoya. Bizda marketingda salohiyati, mohiyati, ma'nosini polni o'ldirilgan. Kim marketolog любой joyda? Bu reklamchik. Bo'ldi. Philip Kotlerda kitobini o'qimagan. Olib nima degani marketing, это изучение нужд, желаний, потребностей, keyin biz o'qiganimizda, voy, bu har xil ma'nosi ekan. Нужда boshqa, потребность boshqa, желание boshqa ekan deb kitob o'qib nima qilganmiz. Bu fundamentalniy marketing. Bizda men hozir даже fundamentalniy marketingni ham emas gapiryapman. Biz Rossiyada ko'p ishlaganimizda bizning eng katta statya расходimiz bu yangi user acquisition. Yangi mijozlarni olib kelish. Chunki o'qiydi bola, kallasini qo'yib, chunki u marketolog bo'lib ishlaydi, uni HR testirovание qiladi va u marketing funksiyasini kelib ishxonada bajaradi. Bizda oliy ma'lumotda men marketolog bo'laman deb kirayotganlar 1%. Savol mana bunaqa. Hozirgi situatsiya tushunamiz, chunki biz ham ko'ryapmiz buni. Lekin maktab yo'q. Yo'q, maktab yo'q. O'zi mana biznesligi, proyektlarga kerakmi? Bu kerak. Kerak raqobatli iqtisodiyotda. Вот anaqa, biz aytadiku, anaqa bir abstrakt narsalar. Lekin real iqtisodiyotda 70% O'zbekiston davlatniki. AGMK, NGK bilan birga raqobatda emas. Neftigaz raqobatda emas. Ximprom raqobatda emas. Klasterlarga O'zbekistonda ishlab chiqarilgan katta xim udobreniylar shunday anaqa hamma izdержкаларni ustiga qo'yib, bizda ekonomika cost plus, ya'ni hamma rasxodlardaniga chiqinlarni nima qilib, ustiga 20% qo'yib majburan sotib yuboriladi. Raqobatli iqtisodiyotda bizda marketing kuchli. Artel, Samsung bilan, LG bilan solishyapti bu yerda. Kim nima gapirsin, lekin bular juda kuchli marketing ustida qo'yilgan. Korzinka bozor bilan va kichik uyda oldidagi magazinlar bilan raqobatda, brend ustida ishlaydi, marketing ustida nimaga? Raqobatli biznesda. Mana endi banklar 5-6 yildan beri raqobatga tushdi. Lekin real, men aytaman, вообще yo'q. Mana даже juda ham katta shaxsiy, xususiy banklarda marketing biza sotganman, marketing toolsda
lekin ishlatisha olmadi bittasi ham. chunki anaqa yo'q, Marketolog yo'q. marketologlar yo'q, Yo'q. o'qiydigan joy yo'q. Da. Tushundim. Agar hozir qanaqadir yo maktab yo qanaqadir institut imенно yaxshi marketologlarni chiqaradigan bo'lsa, получается Bu yerdan yana keyin savol tug'adi. Kim marketologni sizga anaqa nima qilib beradi? Что bu yaxshi marketologmi yo'qmi? Men aytayapman, Instagramda ham hozir Testировать anaqa qiladi. hamma top modellar o'zicha marketologda, top model demaymiz, chiqadi. Kimsan? Ketdim, подписчиклari to'syo. Men bir-ikki marta bularni podkastlarini eshitib ko'rdim. Mana ужас. Qanaqa marketing o'tdi? Sen marketing haqida gapirmayapti. Bu Rossiya degan bloger bor, o'dagi qiz bola, kim anaqa Blinovskiga o'xshagan anaqa. Kimsan? Marketologman. Tog'ayni magazinni bir marta marketingini qilib berganingdan keyin anaqa marketolog bo'lib ketdingmi? Lekin bu anaqa emas, tanbeh emas, bu evolyutsion narsa. Bundan o'tish kerak. Infotsigarlardan o'tish kerak. Hozir kelyapmiz bu anaqaga. Endi marketingda yonida HR bo'lish kerakmi? Marketologga KPI qo'yish kerak. Mana marketolog keladi, katta real holat. Bank ketyapti, menga marketolog topib ber. Xo'p, job description. Ya'ni marketingga nima qilish kerak? Qanaqa CKP'si qanaqa? Nima? Lazim men qayerdan bilay? Endi marketolog o'zi bilish kerak-ku nima qilish kerakligini. Biz qayerdan? Xo'p, aytaylik, men job descriptionni senga internetdan ko'chirmab olib bersa bo'ladi. Bir xil bo'ladi hammaga. Dальше ketdik. KPI qanaqa? Ya'ni любой top menejer bonusga keladi, oylikka kelmaydi. Agarda biz 60 ga 40, 70 ga 30 qilib qo'ysak, u aytaylik yillik daromadi $150,000 xohlayapti. Yoki sen $15,000 oylik to'lashing kerak. 10,000. Yoki 5,000 oylik qo'yib, mana 5,000ni ketdik. Удовлетворенность клиента, brand awareness va hokazo. KPI'lar qo'yib. Strategiya bo'yicha KPI har xil bo'lishi mumkin. Ya'ni pribulni ko'tarish kerak yoki bozor ulushini ko'paytirish kerak. Bu qarama-qarshi strategiyalar bir-biriga. Birga olib borish mumkin emas. Bundan kelib chiqadi, biz arzon ko'p sotamizmi yoki qimmat oz sotamizmi-da? Marjinalniy proyekt sotamizmi yo'qmi? Mana shu savollarni HR qo'yib berish kerakmi? Aslida даже HR yo'q. HR nimaga men hozir boshida qo'yyapman? HR funksiya bo'lmasa, KPI'lar taqsimlanmasa, savol qanaqasiga siz to'g'ri marketologda, xo'p, Rossiyadan zo'r marketolog keldi. Shu bitirgan, Alfa banklarda ishlagan. Aytadi 10,000 deydi. Nimaga? Chunki u ko'rmayapti bonusni qayerdan oladi. Ras u xo'jayinga nismoniga isbotlab bera olmasa o'zini erishganlarini, KPI'larini, u aytadi, menga 10,000 oylik ber deydi. 2 oydan keyin bu ekspat sezadi, что hammasi tupoy. Bo'ldi, anaqa ishini ham qilmaydi. 1 yil keyin hammasi aytadi, voy, ekspatlarni ishga oldik, mana olib keldik, hech narsa qila olmadi. Juda ham bir-biriga bog'liq funksiyalar. Просто bu bir kasallik. Katta kompaniya bo'lib qolgan, anaqa iqtisodiyotda o'sishida. Ya'ni iqtisodiyot 20-30% o'sayotganda, sen 50% o'smagan bo'lsang, 20% o'smading degani. Mana ham 20%, lekin o'ylayapti, что on anaqa. Mana hozir shirin savoli, marketing kerakmi, kerak emas shu. Kerak. 0 dan 1 gacha menimcha bu gipoteza unit ekonomikani hisoblashga kerak bo'ladi. 0 dan 1 gacha sales kerak. Da, 1 dan 10 gacha o'sha masshtabirlikda marketing balkim kerak o'sish uchun. Lekin hozir shu aytganingizdek, tushunishim bo'yicha konkurensiya yo'q deyapsiz, kadrlar yo'q deyapsiz. O'shaning uchun ehtiyoj yo'q unaqa deyapsiz. Lekin agar qanaqadir ham yaxshi marketolog bo'lsa, qanaqadir ham biznesga kirsa, agar bozor 50% o'sayotgan bo'lsa, oddiy sredniy 20% o'sayotgan bo'lsa, u 30, 40, 50 qilib bera oladi. Yaxshi marketolog. Qilib bera oladi, KPI qo'yilsa. KPI qo'yilsa yoki o'sha tadbirkor o'zi marketolog bo'lsa, ya'ni o'sha marketingga o'zi olib borsa. Bu yerda meni fikrim bo'yicha kompaniyalar o'stirish kerak ichidan. Mana shu xo'p, ana hozir ko'p universitetlar bor. Bir narsani o'qigandir shu bola, qiz bola olib, uni keyin marketing kurslariga jo'natish kerak. Bu ichidan o'sish kerak. Odamlar qo'rqadi menimcha bu yerda kadrlarni o'qitirishi. Qada выживание дело добровольное deydi-ku.
Men bu narsa bilan anaqam, значит, 1 dan 10 gacha bu siz fikringizcha biz aytamiz marketing, siz yana nimadir ham qo'sharmidingiz? Yana nima kerak shu? HR juda ham kerak dedingiz-da. Opet bu ham birdan keyin. 1 dan 10 ga. Birdan keyin ketganda ketdi. HR, moliyachi. Chunki nima kerak unga? Unga sarmoya kerak, investitsiya. Investitsiya qilish uchun u fin modelni ko'rsatish kerak. Prognozlar qilish kerak. Investitsiya faqat kelajak uchun beriladi. Hozirgi yoki o'tmish показательlar uchun emas. Kelajakda, значит, byudjetirование, anaqa fin model, anaqa cash flow qanaqa bo'ladi? Ularni ko'rsatib bera oladigan вот bu yerda легко. ACCA ni mingtavorlar bitiryapti. Moliya bo'yicha problema yo'q. ACCA bitirgan bola qimmat bo'lsa, moliyani bitirgan a'lochi bola ham qilib tashlaydi. Hali miyasi buzilmagan, buxgalter bo'lmagan hali. Okey, oldi, moliyani qo'ydi, keyin shu marketolog, HR kerak, keyin kuchli operational manager kerak bo'ladi. CEO kerak-da. Bu yerda yana bitta bizani madaniyatimizni anaqasi, lavushkasida. Основатель, ya'ni asoschi hukumatda belgisi yo'q. Qo'rqadi. Bu hukumatda delegирование faqat emas, bu hukumatda berish. Bizda juda ham властga, ya'ni sentralizovanный-da. Yaxshi ko'rishadi. Hokim bo'lishni yaxshi ko'rishadi. Hammasi tirishadi. Mayli o'smay, mana shu pirogda 80% ni kontrol qilay. Ammo katta pizzani 20% ni kontrol qilmaysanmi undan ko'ra? Siz adashmasam shu bunaqa emassiz. Har safar proyektlar to'g'risida so'rasam, aytasiz, menda bitta, bu yoqda bitta odam bor, bu yoqda bitta qiz, bu yoqda bitta bola, ular qariydi. Tajribadan kelib chiqib, bizneslarda o'zim gumdon qilib, o'ldirganligim nimaga? Chunki men shu biznesda bolam-ku yaxshi ko'raman, maksimalistman-ku. Talab qilaman, bunaqa talab qilaman, har xil. Как jarga ketayotganini sezmay qolaman-da. Undan yaxshi ko'rasiz o'sha g'oyani yaxshi ko'rasiz. Opet test bo'yicha menejment anaqam 0. O'ris tilida aytiladi, предприниматель bor, biznesmen bor. Mana shu предприниматель bu tadbirkor bo'ladimi? Ana o'zi biznesi ichida hamma narsa bilan shug'ullanib, a вот biznesmen уже operatsiyonkadan chiqib, menejer. 0 dan 1 gacha предприниматель, tadbirkor, 1 dan 10 gacha уже menejerni topib, unga berib qo'yish kerak. Chunki u controlling kelib, sichqonni usha olib, nimaga sani duming katta, nimaga sani anaqa oqsan deb, haligi mazgisini anaqa qilib turadigan. Shu menejerda bu. Test bor, ikkita sredniy pizzami, bitta katta pizzami. Odamlar aytadi, ikkita sredniy. Haqiqatan bitta kattani nimasi ploshchadi katta. Oddiy matematika bo'lishi mumkin. Buni yana bu hali keladi, lekin o'zini ustida ishlab o'rganadiganlar bor. Bu meni zaif tomon ekanman. Bo'ldi, psixoterapevtga borib kelaydi, ja anaqani nima qilib qo'ymay, ketdi. Menda shu jamiyatda shu ayol meni biznesimda hammasini zo'r olib borganda, в основном ayol kishilar.